Assalomu alaykum, yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda 1105 mini traktorlarimiz заказ bo'yicha chiqyapti. Xo'p. Dehqonobod, Chiroqchi, Sharsabz, Samarqand, Xudo xohlasa, mana заказ bo'yicha taxlanyapti. Shoshilamiz, bu yoqda sanoqli qoldi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narxlari 32 million so'm. Komplektida frezasi и ikki korpus плуг i bo'ladi. Xo'p, silindrlari ikkitali. Oldiga жатка taqqanda ham bemalol orqadagi nasosdan yechilmasdan buni o'zidan bemalol ishlatilaveradi. Xo'p, hozir mana bu yerda yana klientimizga, Xudo xohlasa, жатка установка qilyapmiz. Жатка установка qilib berish alohida 1 million so'm bo'ladi. Жатка larimiz 7,5 million so'm. Yusuf Moto do'konida hamisha sifatli va arzon texnikalarni xarid qilasiz. И hamma yog'iga sifat bilan, e'tibor bilan texnikalarimiz yig'iladi. Aloqaga chiqaverasizlar. Hamma texnikamizdan bor. Keling, keling.